paytgacha Target Education brendi ostida o'quv markazi faoliyati bilan chet elga o'qishga jo'natish consulting faoliyati bilan shug'ullanib kelardik. Mana oktyabr oyining boshidan xususiy maktabga litsenziya oldik va ana endi biz xususiy maktab sifatida faoliyat yuritishni boshlayapmiz. Nima uchun bunday qildik? Qarang, 7 yil davomida mana o'quv markaz faoliyati bilan shug'ullanib shu narsani bildimki, bizda ta'lim sifati juda ham past. Chet el bilan solishtirganda, rivojlangan davlatlar yoki rivojlanayotgan davlatlar bilan solishtirganimizda bizning ta'lim sifatimiz ancha past. Biz bu ta'lim sifatini ko'tarish uchun xizmat qilishimiz shart. Demak, men shu jamiyatning a'zosi ekanmanmi, shu jamiyatning rivojlanishiga hissa qo'shishim shart degan bir o'zimni oldimda maqsad bor. Ya'ni xalqimizning qadrini oshirish bu mening biznes maqsadim. Xalqimizning qadrini oshirish o'quv markaz faoliyatidan ko'ra xususiy maktab faoliyati yana ham yaxshiroq bo'lar ekan. Ya'ni men o'quvchini ertalabdan kechgacha qamrab olib, uning ma'naviy rivojlanishini, ilmi rivojlanishiga hissa qo'sha olar ekanman. O'quv markazida bilasizmi, haftada 3 kun, 1,5-2 soatdan kelib o'qiydi ketadi. Men uni ilmiga qanchalik darajada ta'sir ko'rsataman? Ma'naviyatiga qanchalik darajada ta'sir ko'rsata olaman? Juda ham kam. Lekin maktab ertalabdan kechgacha bemalol ma'naviyatini, madaniyatini, tarbiyasini, ilmi ustida ishlay olamiz. Juda ham ko'p o'quvchilarni ko'ryapmiz. Har xil oilada o'sgan, oilada janjalda o'sgan, oilada ajrashishda o'sgan hamma har xil. Ularning oilasi har xil bo'lganligi oqibatida farzandlar har xil xarakterda kelishadi. Fe'l atvori har xil bo'ladi. Demak, buni kim ustida ishlaydi? Albatta ustozlar. Demak, biz ularni xarakteri ustida, ta'lim tarbiyasi ustida, to'g'ri maqsad qo'yishi ustida ishlash maqsadida xususiy maktabga qo'l urdik. Ana endi xususiy maktabning ham yo'nalishi bo'lish kerak. Bizning yo'nalishimiz biznesga ixtisoslashtirilgan. Ya'ni men xohlaymanki, jamiyatimizga ishchilar emas, ish beruvchi yetkazib beradigan maktab bo'lay. Va mening maktabim ish beruvchilar tayyorlaydigan universitetlarga o'quvchilar tayyorlasin. Kelajakda oddiy ishchi bo'lib qolib ketadigan, ishchilar yetishtirib chiqaradigan maktab bo'lmasin. Buning uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak bo'ldi? Demak, yaxshi ish beruvchi bo'lish uchun chet el universitetlari eng to'g'ri tanlov. Chet el universitetlarida tajriba orttiradi, chet el bilimiga ega bo'ladi, chet el ustozlaridan bilim oladi. Bu juda ham zo'r va yon atrofida o'qiyman degan kursdoshlar, intilaman degan kursdoshlar, xalqaro har xil millat vakillari kursdoshlar. Bu nimani beradi? Bu networkingni beradi. Demak, ertaga kelajakda ish beruvchi biznes egasi bo'lishi uchun unga xalqaro kursdoshlar, networking kerak bo'ladi. Ana endi maktabda qaysi fanlarni kuchaytiramiz? Hamma fanni kuchaytirib o'tamizmi? Yo'q. Biznesga qaysi fanlar kerak? Birinchi o'rinda ingliz tili, matematika juda ham zarur, mantiqiy fikrlash, tanqidiy fikrlash. Bu insonni miya faoliyatini rivojlantiradi, kengroq fikrlashni o'rgatadi. Chet el davlatlarini o'rganish qildik, mana Singapur davlatini o'rgansam, maktablarida mantiqiy va tanqidiy fikrlash fani bor ekan, men undan andoza oldim va o'zimizning maktabimizda o'qitamiz. Bundan tashqari islom moliyasi. Biz musulmon ekanmiz. Qiladigan har bir ishimiz, biznes bo'lsin, ish bo'lsin, nimaiki qilamiz, islomiy bo'lishi shart ekan. Demak, biznesni ham islomiy olib borish uchun yoshlarimiz islom moliyasidan xabardor bo'lish kerak. Demak, islom moliyasini o'rgatamiz. Arab tili. Arab tilini bilish bu sunnat. Demak, arab tilini o'rgatamiz. Va
madaniyatımız İslami madaniyat bo'lishi uchun, demek İslam madaniyatidan ham tarbiya dersini yo'lga qo'yamiz. Qarang. Demek biznesga yo'naltirilgan kurslarda ingliz tili, matematika, İslam madaniyati, İslam moliyasi chuqurlashtirilgan tartibda o'rgatilyapti. Bundan tashqari hozirgi kecha kunduzda eng ommabop bo'lgan IT kurslari. Demek maktabimizda informatika darsi IT kurslari qilib o'rgatiladi. Demek maktab o'quvchisi maktabni bitirgunga qadar IT kursini o'rganib chiqadi. Tasavvur qilyapsizmi? Demek bu 11 yillik maktab shunchalik zo'r vaqtki eng kerakli bilimni oladigan vaqt. Bundan keyin 4 yil universitet, universitetdan keyin kimdir o'qiydi, kimdir o'qimaydi, uji kech bo'ladi. Yoki vaqtiga qizg'anib o'qishga vaqt ajrata olmaydi ko'pchilik. Demek biz 11 yillikdan unumli foydalangan holda 11 yillikda ham bilim beraylik, ham til o'rgataylik, maqsad qo'yishni o'rgataylik va albatta IT ni ham o'rgataylik. Mana ko'rdingizmi? Demek buncha narsani men o'quv markaz faoliyatimda qila olmas edim. Maktab faoliyatida nasib bo'lsa, yaxshi natijalar chiqaramiz. O'ylaymanki, ushbu maktab jamiyatimizda o'z o'rnini egallaydi va jamiyatimizda xalqimizning qadrini rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi degan umiddaman.